assalomu alaykum qadrli do'stlar qadrli emfaktor biznes maktabi youtube kanali obunachilari sizlar bilan Rozboyev, ro'ziboyev emfaktor biznes maktabi boshqaruvchi direktori biz xudo xohlasa bugundan boshlab sizlarga savdo bo'yicha boshlang'ich bilimlarni aynan ushbu youtube kanalimiz orqali berib borishni reja qildik o'ylaymanki ushbu kontentlarimiz ushbu video darslarimiz sizni savdo sohasidagi bilimlaringizni yana ham mukammallashtirishga balki siz savdo menejer menejeridirsiz balki siz, siz savdo sohasiga endi kirib kelayotgan bo'lishingiz mumkin balki kichik va o'rta biznes egasi bo'lishingiz mumkin chunki kichik va o'rta biznes egalarida ham ko'p savdolar asosan rahbar orqali amalga oshadi aynan bu joyda bugungi kunda raqobatda nisbatan oldinroq bo'lishingizda va o'zinizni oldingizga qo'ygan maqsadlaringiz amalga oshirishda sizni savdo bo'yicha ham boshlang'ich bilimlar bo'lishligi bu albatta sizni foydangizga e, ishlaydi agar siz savdo menejeri bo'ladigan bo'lsangiz bilganlar uchun eslatma bilmaganlar uchun yangi bilimlarni xudo xohlasa berib boramiz Uh, undan oldin asosiy darsimizga o'tishdan oldin m emfaktor biznes maktabi faoliyati haqida sizlarni qisqacha tanishtirib o'tmoqchiman m emfaktor biznes maktabi va m emfaktor biznes akademiyasini o'rtasidagi farqi nima deydigan yani, ko'p savol berishadi m emfaktor biznes akademiyasi bugungi kunda tadbirkorlarni bilimini oshirishga bilim va tajribalari networkingni rivojlantirishga uh, xizmat qilib kelayotgan loyihalardan biri hisoblanadi aynan m emfaktor biznes akademiyasi bu tadbirkorlar uchun ya'ni o'z biznesiga ega bo'lgan qo'lida o'ntadur yigirmatadir yuztadur ko'plab xodimga ega bo'lgan biznes egalari uchun factor biznes maktabi esa aynan o'sha tadbirkorlarga malakali kadrlar y yetiş, yetishtirib berishga xizmat qiladigan loyiha hisoblanadi chunki bugungi kunda asosiy muammo nimada biznes ochishda ham emas mahsulot olib kelishda ham emas balki o'sha biznesni samarali yuritish uchun kerak bo'ladigan jamoa ya'ni kadrlar muammosi bugungi kunda aynan tadbirkorlar uchun og'riqli mavzulardan biri hisoblanadi shu sababdan umumiy katta bozorni hammasini olmasak ham lekin ozgina bo'lsa ham shu kadrlar masalasini hal qilishga xizmat qilish uchun m factor biznes maktabini tashkil qilganmiz mana to'qqiz oy bo'ldiki bugungi e, hozirgacha kecha mana hisob kitoblarni qilib ko'rdik mingdan oshiq o'quvchi bizni maktabimizda tahsil olib ulgurdi bizda qanaqa yo'nalishlar bor bizda hozirgi kunda aktiv ravishda ishlab kelayotgan savdo menejeri biru nol ya'ni o'quv kurslari bu kimlar uchun bu savdo sohasiga gə endi kirib kelayotgan va savdo sohasi orqali o'z bilim va tajribalarini egallab karyerasini amalga oshirmoqchi bo'lgan yoshlarimiz talabalar uchun va sohasini o'zgartirmoqchi bo'lgan yoshlar uchun sotuv menejeri ikkiyu nol bu kimlar uchun bu ayni paytda o'zlari savdo sohasida ishlab turgan bor bilim va malakalarni keyingi darajaga olib chiqmoqchi bo'lgan va korxonada mustahkam o'ringa va eng qiymatli qimmatli kadr bo'lmoqchi bo'lgan tengdoshlarimiz akalarimiz opalarimiz uchun va savdo bo'limi rahbari ya'ni руководитель отдел продаrokursimiz mavjud bu savdo bo'limini boshqaruvchilar uchun ya'ni savdo bo'limiga to'g'ridan to'g'ri mas'ul bo'lgan rahbarlar uchun o'quv dasturlarimiz bor bu kimlar uchun desanglar hozirgi kunda o'zlari rob bo'lib ishlab kelayotgan balki qaysidir ma'noda savdo sohasida qaysidir darajaga erishdi endi karyera nuqtai nazaridan o'smoqchi bo'lganlar uchun ushbu kurslarimiz mavjud xudo xohlasa yaqin orada tijoriy direktor ya'ni коmercheskiy direktorlar uchun ham alohida dars ya'ni kurslarni tashkil qilishni reja qilganmiz uni ham albatta bizar bilan xabardor bo'lib tursanglar bu e'lonlarni birinchilardan bo'lib aynan ushbu youtube kanalimiz orqali xabar topasizlar va bundan tashqari hr kurslarimiz mavjud agarda kim hr sohasiga qiziqmoqchi bo'lsa bu sohada malakasini oshirmoqchi bo'lsa aynan m factor biznes maktabi bu joyda yaqindan sizlarga yordam beradi xudo xohlasa aynan boshida aytib o'tganimdek m factor biznes maktabini oldiga qo'ygan katta maqsadi besh mingdan ziyod aynan savdo menejerlari hr moliya marketing savdo bo'limi rahbari va shunga o'xshagan biznes egalari uchun eng qimmatli kadrlarni bozorga yetishtirib chiqarish bu yo'lda xudo xohlasa tinimsiz harakat qilamiz mana hozirda yigirmadan ortiq jamoamiz bor va shu vaqtgacha qisqa vaqt bo'lishiga qaramasdan mingdan oshiq o'quvchini o'qitib chiqardik bu qaysidir ma'noda o'zimiz uchun bir chek point bir natija deb bemalol ayta olamiz maqsadimiz aynan o'zbekistondagi tadbirkorlikni rivojlantirish maqsadimiz bugungi kunda o'zini yo'lini topolmayotgan yoshlarni aynan tadbirkorlik sohasiga ge, kirib kelishini ta'minlash va bu orqali kelajakda o'zini oldiga qo'ygan maqsadiga erishishda nisbatan bo'lsa ham yordam bera olsak bu oldimizga qo'ygan maqsadimizni amalga oshirdik deb bemalol ayta olamiz bizdan uzoqlashmang va albatta sizlarni qo'llab quvvatlashingiz sizlarni fikrlari tavsiyalaringiz bilan xudo xohlasa ushbu loyihamizni rivojlantirib boramiz qadrli do'stlar bugungi video darsimiz savdo sohasiga kirish ya'ni sotuv asoslari haqida bo'ladi bugungi kunda savdo menejerlarini mavqei avvalgiga qaraganda ancha oshmoqda chunki nimaga oldin nimaga sotuvchilarga u darajada e d e'tibor bo'lgan haqiqatda savdo bu, yani, bu biznesni qoni yani, mana ko'pchilik ustozlar ham aytadi boshqa bo'limlar kelgan pulni faqat nima qiladi sarflasa bittayu bitta biznesga pul olib keladigan ya'ni qonni ta'minlab beradigan bo'lim bu savdo bo'limi a nimaga avvallari savdo sohasi bo'yicha u darajada ko'p treninglar seminarlar shunga o'xshagan video kontentlar bo'lmagan juda ko'pchilikda savol man o'zim ham ko'p bu haqida izlandim sizlarga ham shu savol nimaga nimaga oldin bu darajada e, aytyapmizki haqiqatda biznes uchun juda yam kerakli bo'lgan bo'lim a nega unda shu vaqtgacha u darajada ko'p shov shuvlarga sabab bo'lmagan juda ko'plab aytaylik o'quv darslar u darajada ko'p bo'lmagan manbalar u darajada ko'p bo'lmagan video kontentlar deyarli bo'lmagan nimaga chunki oldin raqobat muhiti judayam past bo'lgan oldin agar sizni xitoydan yoki boshqa turkiyaga kanalingiz bo'lsa yangi mahsulot olib kela olsangiz u ketavergan aytaylik bozorda talab shu darajada katta bo'lganki ya'ni taklifga nisbatan talab yuqori bo'lgan bu joyda nima deb o'ylaysiz savdo menejerlari kerakmi manimcha u darajada kerak emas chunki mahsulotni olib kelsangiz o'zi ketavergan bozordan u joyda bir alohida sotuv texnikalarini ishlatib bir qanaqadir yondashuvlar qilish unaqa muhim bo'lmagan bo'lishi mumkin a bugunchi bugun mijozni oldida juda ko'plab taklif bor agar siz o'quv markazida bilmayman ingliz tilimi boshqa sohani o'rganmoqchi bo'lsangiz sizni oldingizda juda judayam ko'p o'quv markazlar bor bugungi kunda mijozlarni muammosi sotib olishda emas asosiy muammo nimada to'g'ri tanlov qilishda ya'ni bugun mijozlar nimada qiynalishyapti aynan to'g'ri mahsulotni to'g'ri odamdan to'g'ri kompaniyadan tanlashga chunki puli vaqti energiyasi besamar ketishligidan qo'rqishadi raqobat muhiti oshgan sari bugun endi nima sotish emas mana bu o'zinglar uchun albatta sizlarga tavsiya qilaman hozir daftar ruchka olib bu insaydtlarni yozib boringlar chunki hayolinglardan ko'tarilib qoladi hozir eshitganinglar keyin esinglardan chiqib qolishinglar mumkin qaranglar bugungi kunda nima sotish emas mana boyagini e, boya aytib o'tdik oldinlari agar siz qanaqadir uникалnыroq tovar olib kela olgan bo'lsangiz sizni bozoringiz yaxshi bo'lgan mijozlaringiz ko'p bo'lgan savdoyiz yaxshi bo'lgan a bugunchi bugun asosiy masala asosiy urg'u nima sotishda emas balki qanday qilib sotishda tushundinlar ya'ni bugungi kunda nima mahsulot sotishdan ko'ra u mahsulotni qanday qilib sotishlik bugun aktual bo'lib bormoqda ya'ni agar siz qayerdandir посуда ya'ni idish tovoq olib kelib sotadigan bo'lsangiz uni bemalol boshqa raqobatchiz ham olib kelib sota oladi agar siz kiyim kechak biznesi bilan shug'ullanayotgan bo'lsangiz bilmayman turkiyadan olib kelasizmi xitoydan olib kelasizmi siz o'ylaysizki faqat man olib kelaman yo'q oddiy yosh bola ham o'tirib telefonni o'zidan zakaz qilib hozir sotyapti ya'ni bugun nima endi asosiy urg'u qaratilyapti endi uni qanday qilib sotishda işte. o'shaning uchun oldin sotuvchilar faqat sotishga harakat qilgan bugungi kunda savdo menejerini vazifasi ham o'zgardi bugun savdo menejerini vazifasi to'g'ridan to'g'ri mahsulotni sotish emas balki mijozlarga to'g'ri tanlov qilishda işte, yordam berish ya'ni yaqindan yordam berish shu sabab bugun xudo xolasa sotuv asoslari haqida gaplashamiz aynan sotuv bo'yicha tushunchalarimizni ya'ni fundamentlarimizni avval mustahkam qilib olsak uni ustiga oladigan bilimlarimiz faqat va faqat bizni foydamizga ishlaydi agar siz tadbirkor bo'lsangiz bu, bu videoni albatta savdo menejerlaringizga ko'rsating agar savdo menejeri bo'ladigan bo'lsangiz qunt bilan diqqat bilan har birta ma'lumotni yozib olishga va buni tahlil qilishga odatlaning o'ylaymizki ushbu ma'lumotlar sizlarga juda ham foydali va manfaatli bo'ladi qadrli do'stlar bu bizning mijozlarimiz dasturimizni darsimizni boshlashdan oldin ozgina e, kirish sifatida aytib o'taman bu m emfaktor biznes maktabida shu kungacha ta'lim olgan korxona E, logotiplari ya'ni ushbu korxonalar bilan shu vaqtgacha ishladik bundan ham tashqari bor edi hozir bitta e, listini qo'ydim bundan tashqari har oyda bizada oshib boradi yani, mana ko'rayotgan bo'lsanglar qurilish sohalari umuman juda ko'p hali kelmagan sohani o'zi qolmadi deb ham bemalol ayta olamiz aynan ushbu loyihalar bugungi kunda yo o'zlari o'qidi yoki savdo menejerlarini o'qitdi va shu paytgacha bizlar bilan hamkorlikda ishlab kelayotgan loyihalar hisoblanadi ho'p bugungi darsimiz rejasi sotuv menejer diagnostikasi buni man fayl sifatida tashlab beraman albatta kommentariyalarda yozib qoldirsanglar buni tashlab beraman vaqta yetkazib o'tirmaymiz chunki bu offlayn uchrashuvlarda o'tkaziladigan narsa va bugun sotuv o'zi nima sotuv kecha va bugun sotuv menejerni asosiy vazifasi sotuv formulasi product selling bilan solution selling o'zaro farqi nimada sotuv turlari sotuv modellari sotuv menejerni sifatlari haqida bugun gap olib boramiz bu videoimiz ikki qismdan iborat bo'ladi bugun bir qismini keyingi safar xudo xohlasa bu e, darsimizni davomini bemalol ushbu youtube kanali orqali ko'rish imkoniyatiga ega bo'lasizlar demak ketdik ho'p sotuv o'zi nima sizlarga savol bilan yondashmoqchiman sizlarni fikringlar man uchun qiziq albatta izohlarda yozib qoldiringlar siz uchun sotuv o'zi nima agar siz savdo menejeri bo'ladigan bo'lsangiz o'zingizni faoliyatingizni nima deb tushunasiz mana hozir sizlarga bitta savol bersa shifokorlarni vazifasi nima davolasha chegarachilarni vazifasi nima qo'riqlash xuddi shunga o'xshab siz savdo menejersiz sotuv menejerini asosiy vazifasi nima sotuv o'zi nima desa bir og'izda javob bera olasizmi marhamat izohlarda yozib qoldiring bu yerda to'g'ri noto'g'ri deydigan fikr yo'q sizlarni manga fikrlashinglar shu mavzu bo'yicha dunyoqarashinglar man uchun qiziq kim nima deb tushunadi sotuv o'zi nima qadrli do'stlar nega man bu savolni beryapman chunki o'zimizni qilayotgan ishimizni avvalo yaxshi tushunsak keyin nimadir natija qila olaymiz agarda biz o'zimiz nima qilayotganimizni hali o'zimiz to'liq tushunmasak u ishni bilmayman to'g'ri qilish bu qaysidir ma'noda utopiya bo'lishi mumkin chunki nima qilayotganimizni hali o'zimiz tushunmayapmiz degani o'shaning uchun sizlarni savol e, fikringlar men uchun qiziq sotuv o'zi nima bu yerda to'g'ri noto'g'ri degan fikr yo'q juda juda ko'plab har xil ta'riflari bor umumiy asosiy g'oyasi bir xil ularni ular ham to'g'ri qaysidir ma'noda lekin ilmiy nuqtai nazardan biza fikrlashimizni bitta so'z bilan nima deydigan bo'lsak sotuv bu ikki Sotu tomon o'rtasidagi o'zaro qiymat almashinuvi ya'ni sotuv deganda ikki tomon o'rtasidagi o'zaro nima ekan qiymat almashinuvi sotuvda bir va undan ortiq inson ishtirok etadi to'g'rimi ya'ni xaridor bor kim bor sotuvchi bor ya'ni savdo menjeri bor shu joyda yana bir savol xaridor bilan mijozni farqi xaridor hali sizdan sotib olmagan xarid qilishga ehtimoli bo'lgan inson a mijoz bo'lsa sizdan bir, bir necha marta sotib olgan endi bu sizdan yo qayta sotib oladi yoki sotib olmaydi bir martadir ikki martadir sizdan mahsulot yoki xizmatingizni sotib olgan odam bu mijoz xaridor o'sha mahsulotingizni sotib olish ehtimoli bo'lgan subyekt ya'ni inson hisoblanadi buni ham farqiga uh, borib olish kerak ya'ni sotuvda bir yoki undan ortiq inson ishtirok etadi ikki va undan ortiq deylik misol uchun xaridor bor va sotuvchi bor bular o'rtasidagi o'zaro qiymat almashinuvi bu savdo jarayoni degan misol uchun agar siz e, o'quv kursi sotadigan bo'lsangiz a misol uchun o'quv kursi sotadigan bo'lsangiz xaridor uchun qiymat nima aynan o'sha şey kursiz beradigan ma'lumotlar orqali qaysidir muammosini nima qilish yechish yoki hal qilish A endi siz uchun sotuvchi sifatida qiymat nima mijozdan oladigan pul to'lov ha? nimaga agar siz mijozdan to'g'ri ehtiyojini qondirib pulini oladigan bo'lsangiz o'sha pul orqali siz loyihangizni rivojlantira olasiz Ya'ni yaxshiroq xizmat ko'rsata olishingiz infrastrukturangizni yaxshilashingiz mumkin no, moliyaviy imkoniyatingiz oshadi Ammo mijoz uchunchi mijoz o'zini resursi pul resursi evaziga sizni mahsulotingiz orqali muammosiga yechim olib bu o'zini qanaqadir yaxshi his qiladi yoki hayotida qanaqadir o'zgarish bo'ladi bir yaxshilikka erishadi shuning uchun savdo o'zi ikki tomonlama o'zaro qiymat almashinuvi jarayoni bo'lganligi uchun sotuv deyiladi ya'ni sotuv bu ikki tomon o'rtasidagi o'zaro qiymat almashinuvi bu joyda e, muzokara qoidasida borki vin vin bu tomon ham yutish kerak bu tomon ham yutish kerak aynan sotuv jarayonida ikkala tomon ham o'z manfaatlarini oladigan bo'lsa bu o'ylaymanki bu savdo ikkala tomon uchun ham foydali va samarali yakunlangan hisoblanadi aynan sotuv bugungi kunda ikki va undan ortiq shaxs o'rtasidagi ya'ni savdo menejeri va xaridor o'rtasidagi o'zaro qiymat almashinuv jarayoni aynan sotuv deyiladi ho'p endi savol berishinglar mumkin qiymat o'zi nima qiymat o'zi nima mana aytdikki qiymat almashinuvi bu nima ekan sotuv deyilar ekan xo'p qiymat o'zi nima qiymat deganda endi foyda to'g'ri u ham to'g'ri lekin ko'pchilik tushunmasligi mumkin boya aytib o'tdim bugungi vazi, e, darsimizni vazifasi boshlang'ich tushunchalarimizni mustahkamlab olish qiymat o'zi nima desanglar qiymat mijozlar puli vaqti energiyasi bilan sizga to'lov qilishga tayyor bo'lgan mahsulot yoki xizmatingizdagi belgi yoki xususiyat bu qiymat deyiladi ya'ni boshqacharoq tushuntiraman mahsulot yoki xizmatingizdagi qaysidir belgi yoki xususiyatga mijozlaringiz puli vaqti energiyasi bilan to'lov qilishga tayyor bo'lgan narsa bu qiymat deyiladi misol uchun siz aytaylik non ishlab chiqarasiz non ishlab chiqarasiz nonni mijoz uchun qiymati nima qorinni to'q tutish to'g'rimi mə? bu mana mahsulotingizdagi qaysidir xususiyat ya'ni sizni mahsulotingiz olsa u mijozni qorni to'q bo'ladi aynan ushbu belgi uchun ushbu xususiyat uchun mijozlar pul to'laydi mana bu mijoz uchun qiymat ya'ni demoqchimanki qiymat o'zi nima desanglar bu mijozlar puli vaqti energiyasi bilan to'lov qilishga tayyor bo'lgan mahsulot yoki xizmatingizdagi belgi yoki qandaydir xususiyat bu mijozlar uchun xaridorlar uchun qiymat deyiladi albatta buni ham yozib olinglar o'zinglar uchun tushunchanglarni to'liqroq qilib olishinglarga yordam beradi yana bir muhim narsa ko'pchilik aytadi sotuv odamni xarakteriga bog'liq yoki bir qaysidir boshqa omillarga bog'liq to'g'ri bu ham albatta to'g'ri bo'lishi mumkin lekin umumiy bizar tushunib olaylikki sotuv bu tasodif emas ya'ni sizni kayfiyatingizga yoki bir qaysidir ma'noda tashqaridan keladigan ob havo yo boshqaga u darajada muhim bo'lmas aloqali bo'lmasligi mumkin sotuv bu, bu, sotu, bu aniq belgilangan harakatlarni to'g'ri ketma ketlikda bajarish natijasi hisoblanadi mana misol uchun osh tayyorlamoqchi bo'lsak osh tayyorlashni o'ziga yarasha ketma ketligi bor birinchi guruch solib keyin yog' solib ustidan yo birinchi go'sht solib yoki ketma ketligini buzadigan bo'lsak bu oddiy misol uchun agar oshga bilmayman 1,5 yarim litrlik suv quymoqchi bo'lsangiz u 2 litr quyib yorsangiz nima bo'ladi haqiqiy sifatli osh bo'ladimi katta ehtimol bilan yo'q chunki biz to'g'ri aniq belgilangan harakatlarni buzdik to'g'ri ketma ketlikda bajarmadik va natija ham shunga yarasha bo'ldi demoqchimanki savdo jarayoni ham ya'ni mijoz bilan olib borayotgan sotuv jarayoni ham xuddi shunaqa aniq ketma ketlik algoritmlarga asoslangan agar biz ushbu algoritmlarni to'g'ri o'zlashtirib to'g'ri ketma ketlikda boshqara olsak natija ham inshaalloh biza kutgan darajada bo'ladi lekin bilmasdan bog'dan tog'dan har xil xohlaganimizcha kayfiyatimizga yoki qanaqadir boshqa narsaga asoslangan holda qiladigan bo'lsak o'ylaymanki bu yaxshi natijaga olib kelmaydi juda ko'plab savdo menejerlari bor bilmasdan nimanidirlarni to'g'ri qiladi yani, n misol uchun bozorda yoki o'sha qaysidir biznesda uzoq yillardan beri ishlab kelayotgan agar savdo menejeri bo'lsa to'g'ri unda juda ko'p yaxshi narsalar rezultati yaxshi bo'lishi mumkin lekin juda ko'pchilikda muammo nimada o'zi nimaga buni to'g'ri qilayotganini hali bilmaydi ko'pchilik вроде ish qiladi yaxshi natija lekin nimani asosida bunaqa natija bo'layotganligini bu bilmaydi ko'p mana stress haqida depressiya haqida gaplashamiz stress deylik a stress nimaga bo'ladi qachon stress bo'ladi odamda nima deb o'ylaysizlar qachon odam stressga tushib qoladi albatta fikringlarni izohlarga yozib qoldiringlar nimaga odam stressga tushadi qaranglar o'zi qoidasi qanaqa ekanki odam qachon stressga tusharekan jarayonni boshqar olmasa yoki tushunmasa misol uchun siz mana savdo menejerisiz savdo bo'lmayapti qachon stressga tushasiz nima sababdan bo'lmayotganligini bilmasangiz aynan qayerda muammo bo'lyaptiki savdo past bo'lyapti buni siz nazorat qilolmasangiz chunki sizda hech qanaqa anaqa nima deydi qaror qabul qilishga hech qanaqa ma'lumotingiz yo'q tushunmayapsiz holatni nazorat qil olmayapsiz bu holatda odam depressiyaga tushar ekan endi ikkinchi tomon agar siz bilsangizki qayerda xato qilayotganingizni va o'sha sababdan savdo past bo'layotganligini bilsangiz depressiyaga tushasizmi qayerda nima bo'layotganligini aniq bilib turibsiz yechim yechim ham bor sizda odam u darajada stressga tushmaydi vaqti soati bilan o'sha yechimni qiladi nasib qilgan bo'lsa natija yaxshilanadi lekin ikkinchi tomoni bor agar bilmasangiz nima bo'layotganligini nima sababdan natija bunaqa yomon bo'layotganini o'zingiz nazorat qila olmayotgan bo'lsangiz odam depressiyaga tushar ekan shu sababdan sotuv ham nimaga bo'lyapti nimaga bo'lmayaptini aniq bilib olish uchun avvalo sotuv ketma ketligini sotuv bosqichlarini o'zlashtirib olishimiz kerak biza nazorat qilish uchun o'zimiz mana yaxshi ishlab kelayotgan tajribaga asoslangan holda uzoq yillik endi tajribasi asosida yaxshi ishlab kelayotgan odamlar bugun nimaga stressga tushib qolyapti chunki shu paytgacha ularda ehtiyoj bo'lmagan bu buni bilimini bilish yoki nimaga buni to'g'ri qilyapman nimaga noto'g'ri qilyapman tahlil qilishga ehtiyoj bo'lmagan a endi bugun raqobat oshganligi uchun xohlasa xohlamasa majbur bo'lyapti shu sababdan man sizlarga tavsiya qilamanki har bitta ish qilishdan oldin buni chuqur o'rganish kerak buni ketma ketliklarini yaxshi bilib olish kerak shundagina kelajakda shu sohada e, yaxshiroq natija qilishimiz qanaqadir baland pastliklarda tushkunlikka tushib qolmasligimizga bu yaqindan yordam beradi ya'ni yana bitta e, tezisimiz shuki sotuv bu tasodif emas balki aniq belgilangan harakatlarni to'g'ri ketma ketlikda bajarish natijasi hisoblanadi ho'p nima deb o'ylaysizlar qadrli tomoshabinlar qaysi kasb egalari eng zo'r sotuvchilar qaysi kasb egalari eng zo'r sotadi ya'ni mahsulotnidir xizmatnidir qaysi kasb egalari yaxshi sotadi mana o'zinglar uchratgan bo'lishinglar mumkin yoki mundoq hayot jamiyatda mundoq kuzatinglar kimlar eng zo'r sotuvchi ya'ni qaysidir ma'noda o'zlari o'zlarini sotuvchiman demaydi lekin qilayotgan harakatlari как положено o'sha e, sotuv elementlarini o'z ichiga olgan shu savolga albatta javobingizni yozib qoldiringlar sizlarning sizlarni juda ham qiziq qaysi kasb egalari eng zo'r sotuvchilar bu doktorlar ya'ni jamiyatda umuman ish jarayonini kuzatadigan bo'lsangiz eng zo'r sotuv qiladigan eng zo'r siz e'tiroz bildirmasdan aytganini qiladigan kasb egalari bu kim doktorlar nimaga mana hammamiz doktorga borganmiz doktorga boradigan bo'lsak qabuliga kiradigan bo'lsak kirishinglarga dorilar yozib beradimi bizaga a kirishiglarga nimadir sotishga harakat qiladimi hali o'tirib o'tirmasdan turib oldinglarga bir varoq dorilar ro'yxatini tashlaydimi yo'q nima deydi nima deb savol beradi sizlarga ha baraka topinglar ya'ni birinchi e, o'sha savdoga savdodagi jarayonga o'xshab birinchi nimamizni aniqlaydi og'rig'imizni muammoimizni aniqlaydi ya'ni ehtiyojimizni aniqlaydi to'g'ridan to'g'ri ko'r ko'rona hech qanaqa tavsiya qilmaydi birinchi ehtiyojimizni o'rganadi öz, keyin mana ko'p shifoxonada bo'lgan bo'lsanglar oshqozonim yoki qorn qornimda sal og'riq bor desa bosib ko'radi uyog'ini bosib ko'radi bu yog'ini bosib ko'radi e bo'ldi og'riyapti desa yana sekin mundoq qilib og'riqni nima qilib qo'yadi kuchaytirib qo'yadi nimagaki o'sha og'riqni o'zinglar his qilishinglar uchun agar biza og'riqni his qilsakkina nimadir harakatga kelamiz anavi o'zbeklarda yaxshi maqol borku ani qachon odam yiqilib qolsa doktorga boradi undan oldin bormaydi misol uchun mana hammamizni ichimizda kovagimiz bo'lishi mumkin lekin nimaga doktorga bormayapmiz chunki og'rimayapti chunki og'rimayapti agar qachon og'riqni his qilsakkina nimadir harakat qilishga nimadir chora e, ko'rishga harakat qilamiz o'shani uchun aynan doktorlarni faoliyatidan kelib chiqib sotuv formulasini ishlab chiqishimiz mumkin ya'ni sotuvi formulasini tushunib olishimiz mumkin bu qanaqa bo'larkan birinchi shifokorlarni ish jarayonidan oladigan bo'lsak shifokorlar birinchi nima qiladi og'riqni topadi yoki yaratadi keyin nima qiladi og'riqni kuchaytiradi a keyin bo'lsa nima qiladi keyin unga yechim beradi ya'ni dori tavsiya qiladi buni savdoga qanaqa ko'rsatishimiz mumkin mijoz keladi mijoz kelganda srazi tabletka beramizmi chunki bilmaymizku qattiq og'riyotganligini o'zi bu tabletka kerakmi kerak emasligini ham bilmaymiz-ku hali agar to'g'ridan to'g'ri doğru, e, mahsulotimizni taklif qilsak bizning haqimizda nima deb o'ylaydi bu moshennik ekan deydimi Ha? bu faqat sotuvchi ekan deydimi biza shu sababdan sebep, shu sababdan nima qilishimiz kerak birinchi ehtiyojini topishimiz kerak og'riqni kuchaytirish savdoga qanaqa o'girsak bo'ladi bu ehtiyoji hal qilmaslik nimaga nima oqibatlarga olib kelyapti pul yo'qotyaptimi sog'ligini yo'qotyaptimi xavfsizliginimi aytaylik obro' e'tibori e'tiborinimi vaqtini yo'qotyaptimi nima nima aynan shu ehtiyoj aynan shu og'riq borligi sabab nima yo'qotayotganligini ham mijozdan chuqurroq so'rashimiz kerak bu anavi narsa og'rig'ingiz tishingizda kovagingiz bor edi lekin harakat qilmadingiz qachonki og'risa keyin harakat qildik mijozda ham qanaqadir ehtiyoj bor agar uni vaqtida pulida xavfsizligida qanaqadir muammoga oqibatga olib kelayotganligini opki, o'zi his qilib ko'rmaguncha hech qanaqa harakat qilmas ekan a bundan keyingina unga nima qilamiz shundan kelib chiqib yechim beramiz taklif tək beramiz mahsulotimiz ichidan aynan shuni holatiga moslangan taklif berishga harakat qilamiz bu taklif endi e'tiroz bildirishiga ham qaysidir ma'noda to'xtang manga to'g'ri kelmadi deydigan holat juda kam bo'ladi chunki biza uni holatiga mos narsani tavsiya qilyapmiz bizga biz xohlagan narsa emas aynan mijoz xohlagan narsani tavsiya qilyapmiz degan bu sababdan mana sotuvni aynan doktorlarni ish faoliyatidan kelib chiqib sotuv formulasini chiqarishimiz mumkin ya'ni og'riqni topish yoki yaratish keyin esa og'riqni kuchaytirish a keyin bo'lsa unga mos nima qilish yechim berish bugungi kunda ko'pchilik sotuvchilar man o'zim kuzataman tahlil qilaman nima qiladi ayting og'riqni болеемен topishadi lekin haqli kuchaytirmasdan hali buni oqibatini ya'ni bu muammo borligi mijozga nimaga ta'sir qilayotganligi nima oqibatlarga olib kelayotganligini bilmasdan turib срazi yechim berishga harakat qiladi nima deb o'ylaysizlar o'xshaydimi наоборот uni ko'z oldida biz o'zimizni e, mahsulotimizni majburlab o'tkazayotgan odamdek bo'lib qolamiz o'sha şey sababdan sotuvni asosiy formulasi sifatida endi yani bu aksioma emas bu teorema o'zgarishi mumkin lekin umumiy olib qaraganda muvaffaqiyatli savdolarni ko'p holatda aynan shu ketma ketlikda bo'lgani samarali yakunlanishiga olib keladi albatta agar sizlar консультативный продажаda ya'ni mijozlar bilan o'zaro suhbat orqali maslahat va ve tavsiya berish orqali savdo qiladigan bo'lsanglar bu, bu model sizlarga ancha ko'p yordam berishi mumkin ya'ni sotuvni asosiy formulasi shifokorlarni ish faoliyatidan kelib chiqib og'riqni topish va yaratish og'riqni kuchaytirish va keyin esa tabletka yechim berish ya'ni mijozni ehtiyojidan kelib chiqib hop no payn no deal ya'ni net boli net proдажи degan gap bor agar mijozda og'riq bo'lmasa nima ham bo'lmaydi sotuv ham bo'lmaydi ya'ni ehtiyoj yo'qmi sotuv ham yo'q agar sizga o'sha mahsulot kerak bo'lmasa faraz qiling ehtiyojingiz bo'lmasa mijozni tekinga ham kerak emas ekan tekinga yani qimmat sota olmayman qimmat sota olmayapman desa o'zi asli uni teskarisi agar mahsulot kerak bo'lsa narxi bilan ham tolashmas ekan agar kerak bo'lmasa siz bozorda talab yo'q bo'lgan mahsulot ishlab chiqarsangiz yoki olib kelib lekin sota olmay o'tirgan bo'lsangiz bu o'ylanadigan muammo emas bu chunki agar mijozlarda sizni mahsulotingizga yarasha ehtiyoj bo'lmasa savdo bo'lmaydi aniq bu qoida net bo'ling net продажи og'riq yo'qmi savdo ham yo'q no pain no sale ya'ni og'riq yo'q savdo ham yo'q shu e, sababdan buni ham tushunib olishimiz kerak qaranglar endi savdo menejerlarini bugungi kundagi vazifalarini haqida ozgina chuqurroq e, fikrlaymiz oldin qanaqa bo'lgan bugun nimaga o'zgardi va bir nechta tavsiyalarni sizlarga berib o'taman qadrli do'stlar agar ushbu videomiz sizga manfaatli bo'layotgan bo'lsa bitta bo'lsa ham bilimingizni mustahkamlashga yoki yangi bilim, bilim olishga e, sizlarni bir undayotgan bo'lsa albatta kanalimizga obuna bo'ling buni o'zingizni e, yaqinlaringiz savdo sohasiga kirmoqchi bo'lgan yoki shu sohada faoliyat yuritadiganlarga ge ulashsangiz albatta xursand bo'lamiz va kontentlarimizni e, yanada sifatliroq bo'lishi uchun o'zingizni tavsiya fikrlaringiz bo'lsa e, kommentariyada yozib qoldirsangiz albatta biz buni inobatga olamiz keyingi darslarimizda buni e, tadbiq qilishga harakat qilamiz xo'p sotuv menejerlarini vazifasi qaranglar buni har bitta bizni tomosha qilib turgan savdo menejerlari yaxshi tushunib olishlik kerak bugun umumiy olib qaraganda savdo menejerlarini asosiy vazifasi bugungi kunda mijoz ehtiyoj va og'riqlarini to'g'ri tushunish va ularga to'g'ri tanlov qilishda yordam berishdir shunchaki sotishdan saqlaning tushundinglar tushundinglara ya'ni shunchaki bugungi kundagi vazifamiz sotish emas ekan balki mijozlarni to'g'ri tushunib ularni ehtiyojlarini aniqlab va shundan so'ng bizni mahsulotmi boshqa mahsulotmi to'g'ri tanlov qilishga yordam berish ya'ni bugungi kundagi sizni vazifangiz savdo menejeri sifatida sizni mahsulotingiz ichidan qaysi biri buni holatiga to'g'ri kelishligida yordam berish ya'ni to'g'ri tanlov qilishda yordam berish agar siz yordamchi bo'ling siz to'g'ri tanlov qilishga pulidan energiyasidan vaqtidan tejab qolishga bir yordam beradigan yani to'g'ri maslahat bering bo'ldi siz sotishingiz shart emas o'zi sotib oladi aynan buni holatida nima kerakligini siz qaror qabul qilishiga yordam bering ya'ni ustozlarni yaxshi gapi bor sotib sotishga emas sotib olishga yordam bering bugungi kunda boya ham aytdik bugun mijozlarda muammo sotib olishda emas uyda o'tirib ham sotib olsa bo'ladi просто bugungi muammo to'g'ri tanlov qilishda chunki tanlov juda judayam ko'p misol uchun hozir oq oh, futbolka olaman desangiz oldingizga bir yigirmata futbolka terib qo'yadi unaqadan bir bilmayman o'nlab do'konlarda bor shunchaki olmaysiz chunki tanlov ko'p bo'lgani uchun lekin agar o'sha joyda savdo menejeri xizmat ko'rsatadigan mijozlar bilan ishlaydigan menejer meni ehtiyojlarimni aniqlasa qayerga kiymoqchiman qachon kiymoqchiman razmeri qanaqa bo'lish kerak materiali nimadan bo'lish kerak tushunyapsizlara shunga o'xshagan ma'lumotlarni bilsa-yu va menga aynan o'shanisini tavsiya qilsa men uni sotuvchi deb o'ylaymanmi yo'q u menga yordam berdi to'g'ri tanlov qilishimga agar o'zimga qolganda sotib ola olmasdim, chiqib ketardim chunki tanlov shu darajada ko'pki qaysi birini olishni ham bilmayman лучше chiqib ketaman shu sababdan qadrli savdo menjerlari bugungi kunda o'zingiz uchun yaxshilab e, bilib olingki bugun bizani ya'ni savdo menejeri sifatida ya'ni sizlarni bizani vazifamiz mijozlarni ehtiyojlari va og'riqlarini to'g'ri tushunish va ularga mos to'g'ri tanlov qilishda yordam berishdir shunchaki sotishdan saqlaning shunchaki sotuvchi bo'lib qolishdan saqlaning ikkinchisi bugungi kun mijozlari sotib olishni ko'proq xohlashadi ammo kimdir nimadir sotaman desa yomon ko'radi qarama qarshilika bunday olib qarasanglar qarama qarshilik bugungi kunda odamlarni to'lov qobiliyati oshganmi pasayganmi nima deysizlar nima deb o'ylaysizlar bugungi kunda jamiyatda odamlarni yashash sharoiti umumiy olib qaraylik oldingiga qiyoslaylik oshganmi yoki kamayganmi oldin moshinalar kam edi hozir har qanday odam mashina sotib olishi mumkin bugungi kunda restoranlar nima Juda ham ko'p demak odamlarda nima bo'lyapti talab bor shunga borib bemalol u joyda oilaviy uyda ovqatlanmayapti ko'proq vaqtini tashqarida ham o'tkazishga ya'ni aynan bu bizneslarni ham rivojlanishiga sabab bo'lyapti kiyim kechak butiklar ko'pmi oldingiga qaraganda talab borki bular ko'payapti. ya'ni oldingiga nisbatan odamlarning to'liq qobiliyati ancha ortgan endi yani ichki mayda detali hozir krizis boshqa o'zini yo'liga lekin umumiy olib qaraydigan bo'lsak to'lov qobiliyati ya'ni yashash sharoiti ancha oshgan endi bu joyda nima deyilmoqda nima dey demoqchiki bugungi kunda odamlar oldingidan ko'ra ko'proq sotib olishni yaxshi ko'radi lekin o'sha joyda turgan odam sotishga harakat qilaman desa yomon ko'radi ya'ni hasan aka ustozimizni gapi bilan aytganda mijozlarni məcazlərdə, mijozlardan məcazlərdə, qochsangiz quvlaydi quvlasangiz qochadi ya'ni siz qancha unga sotishga harakat qiling u sizdan uzoqlashishni boshlaydi endi siz unga qanchalik sotishga emas to'g'ri tanlov qilishga yordam bering u siz bilan yana ham munosabatni mustahkamlanishiga yordam beradi shu sababdan bugun mijozlar oldingiga nisbatan to'lov qobiliyati baland yashash tarzi yaxshilanib boryapti borgan sari sotib olishga ya'ni ko'p xarid qilishga ixlosi e, baland ammo bugungi kunda endi to'g'ridan to'g'ri ularga nimadir mahsulot sotamiz desak bular yomon ko'radi ya'ni o'zini olib qochishni boshlarkan shu sababdan buni ham albatta inobatga olish kerak mijoz ko'z o'ngida sotuvchi bo'lib ko'rinishdan ehtiyot bo'ling siz mijozlaringizni ishonchli maslahatchisiga aylaning ya'ni demoqchimanki siz nima sotishingizdan qat'iy nazar u o'sha mahsulot yoki xizmatni siz sotuvchisi emas balki o'sha soha bo'yicha siz malakali maslahatchi bo'lishga harakat qilishingiz kerak ya'ni nima sotishingiz kiyim kechak sotasizmi oziq ovqat sotasizmi o'quv kurslar sotasizmi info biznes bilan shug'ullanasizmi aynan o'sha sohada siz mijozga malakali shu sohani balandpasini bilgan mutaxassis sifatida maslahatchi bo'lishingiz kerak shunchaki sotish emas to'g'ri uni ham zaminida sotuv bor lekin siz o'zingizni sotuvchi qilib emas balki o'sha mijozga to'g'ri tanlov qilishiga aldanib qolmasligiga yordam beradigan shu soha bo'yicha mutaxassis ya'ni maslahatchi bo'lib ko'rinishga harakat qilish kerak bu nima orqali bo'ladi avvalo o'zingizni mahsulotingizni yaxshi bilish qaysi joyda kerak qaysi joyda kerak emas qanaqa foydalanish kerak qanaqa holatda foydalanmaslik kerak buni agar biridan sirigacha biladigan bo'lsangiz siz unaqa katta sotuv texnikalarini ham bilishingiz shart emas ba'zi bir shunaqa tadbirkorlar borki o'zini mahsulotini shu darajada yaxshi biladi o'sha inson borib boshqa joyga bemalol sotib kel oladi nima deb o'ylaysizlar ular sotuv texnikalarini yaxshi biladimi manimcha yo'q ular faqatgina mahsulotini yaxshi biladi o'zini nima sotayotganini yaxshi biladi endi qarama qarshilik agar siz ming sotuv texnikalarini zo'r biling zo'r o'zlashtirgan bo'ling lekin nima sotayotganingizni hali o'zingiz bilmayotgan bo'lsangiz sizni mahsulotiz mijozlarga nima qiymat berishini hali o'zingiz to'liq tushunmagan bo'lsangiz bo'ldi mahsulot anu, bu upakovkasi yaxshi usti yaltiroq ichi qaltiroq bo'lib qoladi demoqchimanki avvalo eng asosiy omil nimada o'zimiz nima sotayotganimizni mijozga bizani mahsulot yoki xizmatimizni olishi natijasida nima rezultatga nima natijaga erishishini biz aniq bilib olmagunimizcha bilmayman bir samarali sotuv qilish ehtimoli borgan sari pasayib boraveradi nima sotishingizdan qat'iy nazar shuning uchun bu narsani albatta inobatga olish kerak keyingisi mahsulot va xizmatni avval o'zingizga soting shundan keyingina siz boshqalarga ham qiyinchiliksiz sota olasiz buni ko'p eshitgan bo'lishinglar mumkin man buni mana kafelarda restoranlarda misol sifatida aytyapman mana bir joyga boramiz kafega kirarsiz restoranga borasiz u yerdagi eng zo'r o'zi e, asosiy sotuvchi kim kimdir menyu deydi kimdir boshqa narsa man o'ylaymanki u yerda ofitsiant agar ofitsiant sizga o'zi bilib to'g'ri narsani sell degan texnikalarimiz bor uni o'tamiz agar u e, sizga to'g'ri tavsiya bersa siz uni gapiga kirasizku baribir man ko'p so'rayman nima tavsiya qilasiz desam afsuski ko'p restoranlarda bilmayman o'zingiz qaravering deydi chunki nimada yani bu yerda ham rahbarda o'zi ko'p muammo rahbardan bo'ladi man shuni mani o'zimni fikrim tavsiyam agar shu restoran egalari har bitta endi kelgan ofitsiantlarga degustatsiya qildirganda edi ya'ni har bitta o'zlari ishlab chiqaradigan ovqatlarni bir marta bo'lsa ham ozgina ozginadan bo'lsa ham yedirib ko'rganda edi mijoz qaysi birini tavsiya qilasiz deganda misol uchun nima e, ayoli bilan kirgan bo'lishi mumkin erkak kishi ham bilar ekansiz mana buni qilib beriygmi to'g'ri narxi qimmatroq lekin juda xursand bo'lib chiqib ketadi deya oladigan qobiliyatga ega bo'lardi arzon narsani o'rniga qimmatroq mahsulotini qimmatroq ovqatini ham sotish mumkin edi qachonki o'zi yeb ko'rganda lekin ko'pchilik ofitsiantlarga bu narsani qilishmaydi yeb ko'rmagan biron marta o'zi o'shaning uchun tavsiya ham qilolmaydi o'zi yemagan o'zi ko'rmagan narsani tabiiyki hech kimga tavsiya qilolmaydi o'shaning uchun bu joyda nima demoqchiki agar siz nima sotishingizdan qat'iy nazar o'zingiz shuni ishlatarmidingiz o'ziz agar o'quv kurs sotadigan bo'lsa o'zingiz o'qitarmidiniz shu kursda o'zinizni xodimlaringiz yoki o'zizni o'zigiz nimadir yegulik ishlab chiqaradigan bo'lsangiz bolalaringizga farzandlaringizga yaqinlaringizga berarmidingiz shu narsani agar yo'q bo'ladigan bo'lsa endi sotuv nimaga past bo'lyapti deb endi boshqa joydan qidirishni hojati yo'q shu sababdan asosiy g'oya nimadaki siz o'zingizni mahsulotingizni ham yaxshi biling ham xuddi o'zingizga qilgandek tayyorlang va boshqalarga ham ilining shu joyda o'ylaymanki savdo menejerlaringizda ham boshqalarda ham mijozga bu ma'lumotlarni yetkazib berishda işte, u darajada qiyinchilik bo'lmaydi ho'p shunchaki mahsulot emas balki mijozlarga yechim natija sotishga harakat qiling har bitta mahsulot yoki xizmat borki oxiri mijozlarga nimadir natija beradi to'g'rimi ya'ni misol uchun mana bizda sav savdo menejeri kursimizni natijasi savdo menejerlarini sotuvlari oshishi natijasi oshishi va bu sabab korxonada o'rni topishi daromadi statusi oshishi bu natija bizni faqatgina kursimizni hech kim sotib olmaydi bizdan nima sotib oladi natija sotib oladi ani ko'p tarqalgan gap borku drel sotmang nima soting deydi teshik soting tushunyapsizlara ya'ni biza o'zimiz sotayotgan mahsulotimiz vositasida nima natijaga erishadi avval o'zimiz bilib olib turib shuni mijozlarga shuni haqida ko'proq gapirish kerak shu haqida ko'proq ma'lumot berish kerak ya'ni avvalo siz yaxshi bilib oling nima natijaga olib keladi mijozingiz agar sizni mahsulotingizni sotib olsa nima natijaga olib keladi ichki detallari u darajada qiziq emas balki ko'pchilik mijozlar tushunmasa ham qaysidir siz aytayotgan terminologiyalarni sohangizdagi ba'zi bir so'zlarni jargonlarni balki tushunmas siz aytib berganingiz bilan yo to'xtang man tushunmadim deydigan odam juda kam hamma ha ha to'g'ri tushundim deb turaveradi lekin tushunmayotgan bo'lishi mumkin siz natija haqida emasda de, oddiy funksal funksiyalar haqida xarakteristikalari xususiyatlari haqida gapirib mijozdan pul talab qilyapsiz hali mijoz tushungani ham yo'q nima haqida gap ketayotganini a sizga qanaqa qilib pul beradi o'sha mahsulotingiz orqali xizmatingiz orqali nima yechimga ega bo'lishini tushunmasa hali va siz tushuntirib berolmasangiz u odam nimaga pul to'lashi kerak doktorga borib yozib bergan dorisini prosta sotib olmaymizku o'sha dorisini ichsak qaysidir og'rig'imizga yechim bo'lganligi uchun biz o'shani qimmatmi arzonmi farqi yo'q yer tagidan bo'lsa ham topib sotib olamiz o'shaning uchun avval bilib olishimiz kerak biza mijozga nima qiymat beryapmiz nima yechim beryapmiz aynan shu haqida ko'proq ma'lumot berish beri kerak mahsulotni faqat xarakteristikasi xususiyati qanaqadir terminologiyalar u darajada qiziq emas ho'p oxirgisi agar mijozlarga mahsulotingiz kerak bo'lmasa tekinga ham olishmaydi agar haqiqatda qiymati baland bo'lsa natijaga erisha olishga ko'zi yetsa narxiga qarab ham o'tirmaydi tushundinglara ya'ni ko'pchilik ani qimmat sotaman nima qilsam qimmat sotaman deydiganda gap boshqa joyda o'zi mahsulotingiz qanchalik qanchalik qimmat muammoni mon yechyapti sizni mahsulotingiz shunga qarab narx qo'yishingiz kerak ya'ni sizni mahsulotingizni sotib olmaslik mijozga nechi pulga tushadi agar sizni mahsulotingizi aytaylik sotib olmadi deylik yoki boshqa Iı, cizden, siz sizchalik sifatga ega bo'lmagan mahsulot sotadigandan olib qo'ysa bilmasdan nima yo'qotadi va nechi pul yo'qotadi agar kerakmas bo'lsa mahsulotimiz ya'ni mijozlarga hech qanaqa og'rig'ini yechmasa yoki u darajada qimmat muammoni yechmayotgan bo'lsa bizani mahsulot yoki xizmatimiz katta ehtimol bilan uni qimmatga sot olmaymiz bizani mahsulotimizni ya'ni qimmat sotishimiz nima bilan belgilanadi bizani mahsulotimiz qanchalik qimmat muammoni hal qilayotganligi bilan belgilanadi shu sababdan bu ma'lumotlarni albatta yozib olinglar Aa, bu videoni kerak bo'lsa qayta qayta ko'ringlar o'zinglarni ish jarayoninglarda tahlil qilinglar nimani to'g'ri qilyapman nimani noto'g'ri qilyapman nima narsani man boshqacha o'ylardim o'zi asli qanaqa ekan deydigan savollaringlarni fikringlarni tahlil qilishinglarni so'rab qolaman doim ilm tahlil qilish orqali muhokama qilish orqali fikr almashish orqali faqat va faqat mustahkamlanib boradi yana qaytaraman bugungi kunda nima sotish emas balki o'sha mahsulot yoki xizmatni qanday qilib sotish muhim e, ahamiyat kasb etyapti ya'ni bu joyda nima muhim endi savdo menejerlarini mijozlar bilan ishlaydigan menejerlarni to'g'ridan to'g'ri tūrud bilim va malakasiga bog'liq bo'lib qolayotgan holat o'sha sababdan agar siz biznes egasi bo'ladigan bo'lsangiz doimiy işte, ravishda savdo menejerlaringiz mijozlar bilan ishlaydigan menejerlaringizni bilimi malakasi ustida ishlashni to'xtatmasligingiz kerak agar raqobatda bozordan chiqib ketishni xohlamasangiz yoki bir qanaqadir past endi biznes yo o'sadi yo cho'kadi bo'ldi boshqa narsa yo'q shu sababdan demoqchimanki ham o'zingizni ustingizda ham xodimlaringiz jamoadoshlaringiz ustida doimiy bilimini oshirib borish bugungi kunda judayam har doimgidan ko'ra dolzarb shu sababdan biza ham shunga o'xshagan kontentlarni yaratyapmiz maqsadki bitta bo'lsa ham mana malakanglar oshishiga qaysidir fikrimiz bilimimiz sizlarga asqotadigan bo'lsa biza xursand o'zimizni shu e, maqsadimizga e, yetishdik deb hisoblaymiz e, qadrli do'stlar bu bugungi darsimizni birinchi qismi edi xudo xohlasa keyingi qismlarni ham albatta youtube kanalimiz orqali berib boramiz biza uchun bu loyihamizni davomiy qilish uchun sizlarni fikr mulohazalaringlar biz uchun juda ham muhim albatta kommentariyaga yozib qoldiringlar bugungi ushbu video kontentdan nima tushundinglar bugungi darsda eng kerakli bo'lgan olgan informatsiyalar qaysi bo'ldi albatta kommentariyada yozib qoldiringlar va qanaqadir taklif tavsiyalar bo'ladigan bo'lsa uni ham albatta qabul qilamiz jamoadoshlarimiz bilan birgalikda o'rgangan holda buni keyingi darslarimizda tadbiq qilishga harakat qilamiz m factor biznes maktabi kanalidan uzoqlashmang hozircha xayr sog' bo'linglar salomat bo'linglar